61 mingdan. Bo'l. Semizlik zo'r ekan-da, lekin akadan ketgan. Gerek bo'ldi. Shvet. Turishni qo'y. Ma jonivor. Bitta qarab qo'y. Opa. Shvet qarang. Qo'llarni qarang. Hurmatli do'stlar. Maşallah. Bay. He abba. Aka qancha bo'ldi? 11,5 million so'm. Novoschi ketdi. Qancha bo'ldi? 11,5 million. Assalomu alaykum. Otabek Uz kanalining hurmatli obunachilari va YouTube chorva buqa ishqibozlari. Xudo xolasa bugun biz Farg'ona viloyati Marg'ilon shahridamiz. Kombinat chorva bozorini buqalar qatoridan videomizni boshladik. Albatta videomizni yoqsa like bosib kanalga obuna bo'lib qo'yasizlar. Bugun 9 mart haftaning yakshanba kuni 2025-yil. Hurmatli do'stlar, qo'limizdan kelgancha chiroyli qilib video qilib berishga harakat qilamiz. Yo'qsa ayamasdan like'larda tirsillatib bosib turaverasizlar. Ketdi gunda. Shu yerda savdo bo'lyapti. Qaysi savdo bo'lyapti aka? Mana shumi? Nech pul? 11,5 deylar. 11 million 500 ga mana shu novvochani savdo bo'ldi akalar. Hozir berilmadi. 11,5 ga. Xo'p, ishga kiramiz hurmatli do'stlar. Mana bu yerda savdo bo'lyapti. Aka qaysi nech pul bo'lyapti? Qancha? 8 million 250 ming. Endi kelasizmi? 250 ming. Shuncha mavzuat bo'ldi. Yo'q, 300 mingga bersin mana. Chetlar aka. Bor aka, ketdi. 83 ga kelar. Novoschi. Nech pul bu? 10 million o'tib beramiz. Qanchaga bermadingiz? 9 million 200 ming işte. Sherigin 9,5 ming sotdi. Deding 92. Qizcha bor. Joni kichkinada aka. Bola yaxshi narsa-da. Yani joni kichkinada. Pullar ham kichkina bo'ladi bilasiz. Assalomu alaykum. 92 ga berishmadi. Akalar. Xo'p, davom etamiz akalar. Ko'rsatib ketaveramiz. Aka, o sotildimi? Qanchaga? 13 ga. Avlikol. 13 million sotildi akalar. Avlikol buqamiz. 13 million so'mga. Xo'p. Kicha bilan bitta bo'lsa. Sotildimi? Yo, ko'rishyaptimi? Qancha endi bu narxi? 13 dan kami bor ekan akalar, 13 dan. Novoschi. Nimaga deysiz? Nech pul ekan bu? Bura jupiga 27 so'm bo'ldi, jupiga. Bermadingiz. 20 so'ranglarmi? 27 million so'm jupiga, hurmatli do'stlar. Savdosi bo'lyapti ekan, berishga yo'q ekan. Sherga mana bu qora. 13 million 500 dan. Ko'cha novvoslar. Bo'ylari akalar 1.7 santimetr, 1.5 dan ozgina balandroq o'xshayapti. Qancha bo'ldi? 13,5 million. 13,5 million. Rostdan. Yo'q. Bormi og'rig'ing? Og'riq yo'q. YouTube'da qo'ymaydi. 13,5 bo'libdi. Siz ham namoz chiqarib YouTube'ga. Ko'chat suvlari yo'q. Oho, aha. Ko'chat udarlar akalar. Narxi nechi pul bularda? Aka, 14,5 dan jinnidan o'tib beramiz. 14 million 500 dan ozginadan kami bor. Buni do'stlar. Orqasi o'tinda joyinda orqalar. Oho, sutga to'ygan. Bozorni savdo qildimi? Aka, 26 million. 24 million. 26 million 400 qilishdi aka. Ikkovini 26 million 400 ming. Endi savdosini aytasan. Nomerni aytib qo'ying. 90lik 775 775 29 29. 29. Qancha bo'ldi? 13 million. 13 million.
Yo jonivor. Yaxshi narsa ekan lekin akalar, ovqatga qarang. Ketdi. Xo'p, akalar novvoslarga telefon nomerini qo'ydik, aloqaga chiqaverasizlar. Bo'lsa 5 oy 6 oylik novvoslar akalar, ko'cha. Kattalar nechi pul bular? 19 aka. 10gacha tushgan. Bular aka 14 zinda kami bor. Uni 18 kami bor. 18 million kami bor. Necha pul qilishdi o'sha qizni? 16 qilishdi. 16 million. Bering aka, yaxshi savdo qilishdi lekin. 16 to'g'ri kelmayapti. Lekin katta novvos ekanchi, ariqroq ekanda, ha? Hozirdan yemni berib boqsa bo'ladigan novvos akalar. Yoshiga to'lgan ana shu novvos o'zini. 1 yoshga to'lib o'tganda. Telefon nomerini hozirga akalar, aloqaga chiqaverasizlar. Aka nechi pul bo'ldi bu? Greyford. 15 million. Greyfordimiz akalar 15 million 300 ga sotilibdi. Mana Greyfordlar. Mana bu yerda gibridlarimiz turibdi, kichikroq variantlardan. She'rda savdo bo'lyapti-da. Savdo bo'lyapti. Hamdamaga qaysi birini? Nechi pul? 10 milliondan. 10,5dan beramiz. Ma'qulmi? Mana hamdam 10,5dan gapirib qo'ydi. Ma'qulmi? Dilmurod aka nima? 21 millionga ketdi o'sha akalar, 21 millionga reski chiqdi. 500 dan. 20 million savdo bo'lyapti ekan aka. Reski 500 dan gapirib qo'ydi. 21 millionga ikkovi. Qirg'iziston paroda shved buqalar akalar. Bo'yi 1 metr deyli akalar, 1 metr xudosi kelib qoladi bo'ylari. Kecha kommentariyada so'rashdi, bo'yini yetib ketdi. Haqiqatan akalar mana shu vaziyatda telefonda bilish qiyin-da. Mana o'zi mana syomka qilyapman-ku, telefon orqali ko'rsangiz bo'yini bilish qiyin. Mana. Akbar. 1 metr hisoblayverasizlar akalar. Mana shu yer juda to'g'ri akalar bor-ku. Juda to'g'ri. 15 dan Salus. Metelik. Greyforddan nechidan aka? 15, 15,5, 16,5, 17,5gacha. Katta kichik. 15 dan boshlanar ekan, hurmatli do'stlar. 17,5 milliongacha kami bor ekan mana. Greyfordlar. Kameraga tushyapsiz, kameraga tushyapsiz. 56 ga bo'lmasa biz ham sheriklarga aytdi, maslahat qildi. Kerak jonivor. Ana shu pul so'ragas qo'ydi. 56 million deyiladi odam. Gap beramiz. Sen bilan 54 deyishyapti. Yo'q deyapti. Ha, to'rttasini bitta joyga. To'rttasini bitta joyga, hurmatli do'stlar. Mana shu boshda turgan novvoslarimizni 54 million so'mga bering deb savdo qilishyapti. Bo'ylari 1.5, 1.7 sm. Mana bu akalar 1.10 ga yaqin. Ozgina balandroqda mana chetdagi. Lekin mana uchovi bir xil ekan, 1.7 sm atrofida. Mana. Aka, maqsad olish Boqqani savdo qilishyapti akalar, boqqani. O'zimizni diyor. Ey aka, ichi o'tib bering, o'sha aytgan narxingizga. 4 million. Endi to'g'ri hisobi chiqsa, puli yetsa, cho'ntagiga qarab savdo qiladi-yu. 1-200 mingdan ish bitadigan bo'lsa, taqolgan yaxshi-da. Shvedlar Qirg'iziston borada buqalar akalar. Hamdam aka, sizdanmi? Yo'q, aslida hammasini bolalar sotib oldik. Siz olib kelib sotib oldingiz. Tashlammi daxil? Biz chiqib ketdingiz. Sotib oldik, indamay bo'ldi. Sotib oldik. Yo'ramiz. Katta novvoslar akalar. 1 yoshga to'lib o'tgan novvoslar. Qayerda savdo bo'lyapti? Mana shu novvosimiz sotilibdi, shu yerda novvosimiz. Mana shu arqoni yangi necha pulga ketdi? 17 million so'mga. Biz Messi buqalardan akalar. Aytdimmi? Aytmayman. Yaxshi. Yaxshi. 16 million 300. Sotilgan-a? Otabeyuz. Otabeyuz aka. 16 million 300 bo'libdi akalar. Mana shu novvos. Bo'yi yaxshi akalar, faqat mehr talab.
Hozir olsam yemni berib bemalol boqsa bo'ladigan ekan. 1,5 yosh shuni atrofida bo'lsa kerak yosh akalar, lekin tushizmagan hali, kuragi yo'q. O'zi ekan. Boqqan aka? Zo'r, barakasini bersin aka. Shu akam olibdi akalar boqqan. Salomat bo'ling aka. Xo'p, mana bu qilamiz. Bular bilmaysizmi? Qirg'iz shvedlarni? 33 million, 34 million 300 ming so'm, 18,5 million so'm, 34 million so'm, 300 ming. Ha, 300 ming ham bor, 34 million 300 ming so'm ikkovi akalar, bitta joyga. Buchi 18,5 million. Bunisi 18,5 million so'm. Ular 19,5 milliondan. Narigisi 19 million. O, hamma sotilibdi-yu, ha? Akalar 19 million. Ha, ola. 19 million 500 dan mana bu ikkovi akalar mana. Etlari ham zo'r ekan, lekin ba'zi boqiydigan. Menimcha tish bo'lmagan bo'lsa kerak akalar, kuragi yo'qdir. Shu bo'lgan lekin. Qirg'izistondan tushganmi, shunaqa. Mana bu o'zi 19 million bo'libdi akalar. Qaysinisi? Ha, sotilgan yo'qmi? 19 millionga berilmayapti ekan akalar, mana bu. Qirg'izistondan tushgan shved buqamiz. Mana olachi 16 million 100 ming berdim olaga. Bermayapti. Bergisi qistab qoldi. Ha? Qistab qoldi, ozgina qistadi. 50 ming qo'shib qo'ying unda. Beradi. Oldi. Kimdan o'zi? Hozirni bitta moli bor ekan, xabarogani ketuvdi. Ha. Ko'chati zo'r ekan lekin. Do'stlar. 16 million 100 ming so'mga berishmayapti ekan. Menimcha yoshiga to'lmagan u hali akalar. Yoshiga 10 oy 11 oylik shuni atrofida bo'lib qolgan bo'lsa kerak. Yaxshi o'sadigan variant aka. Ha, Murodjon. Zo'r. Ha, rahmat uka. Bo'yi 1.12 sm shunaqa akalar. 1.10 dan ozgina balandroq o'xshayapti. 1.15 ga borib qolsa kerak shuni atrofida. Xo'p, davom etaveramiz. Hurmatli do'stlar, davom etaveramiz. Mana bu qatorga kirdik. Qo'lardan. Ikkovi juftmi? Nech pul endi narxi? 32 million. 32 million so'm akalar, 16 dan savdo qilyapti ekan. Iti boshi joyida. Bir yoshga to'lgan xudo xolisa. Bo'ylari 1.20, 1.18 shunaqa atrofidagilar. Aka, buni nechga qilishdi? 12 million 600 aka. 12 million 600 ming. Qo'da savdo bo'lyaptimi? Ha. 12 million 600 savdo bo'lyapti. Ha, bu ba'da savdo bo'lyapti. Ha, boshqa bormi? Ha, boshqa bor. Bo'lmas ekan akalar, boshqa mol savdo bo'lyapti ekan. Bo'lmas ekan akalar, ayollar yo'q. 16 dan 32 ga jupi yo'q akalar. Olmoslar mana. Otaveus. Olmoslar. Hech puldan mi qolar? 15 ta qilishyapti. Bitta joyga? 1, 2, 3 ta, 6 ta akalar. 6 tasini bitta joyga. Nech puldan dedingiz? 13 tani dedingizmi? 15 ta qilishyapti. Ha, 15 ta. 15 ta akalar. Bitta joyga berishmayapti ekan, olmoslarni. Bu rossiyskiy gibridmi shunaqami bular? Rossiyskiy, ha? Zo'r masala. Nomer aytib qo'ying. 91lik 91lik 661 661 0581. Rahmat, bozorlar ham bersin. Yaxshi nom olsalar ekan akalar. Bu kichikroq, lekin harakatlar yetalyapti-da buni ham. Shved. Turishni qo'y. Mana jonivor. Bitta qarab qo'y. Opa. Shved qarang. Aka, bu nech pul ekan? Yo, olindimi? 14 million 800 ga olindi. Shved. Hurmatli do'stlar, qo'shilsa foydasini bersizlar to'g'rilar ekan. 14 million 800 ga olinibdi o'zi. Mana shu qilamiz. Aka, nomer berib qo'ying. Chip, nomeringizni aytib qo'ying.
90'lik. 582 17 90. 582 17 92. 17 92. Ishqozlari bo'lsa numerini akam numerini qo'yganingizda olardim degan akalarimiz bo'lsa mana. Realmi? Olgan narxini aytdi. Foydasi bersa sotaman deyapti. Shu yerda ishqozlari o'qisa deyam bo'ladi. Greyfurtlar. Sizami? Egalarini topib bo'lmayapti-da bularni. Shu tomonga o'taylikchi, savdo bo'lyapti shekilli, shu tomondan kelgan o'xshaydi. Ko'rmading nima bo'lyapti? Savdo bo'lyaptimi? Qaysi? Mashimi? Nechta? Necha pul savdo bo'lyapti? Etajlarda. Necha pul savdo bo'lyapti? 14 o'zini oling. Bo'ldi, o'zini olaman. Otabek. 14 million 700 savdo bo'lyapti ekan, akalar mana shuni olasiz. O'zimizning versiy buqa. Qaysi bir egasi? Qaysi tog'ami? Bo'ldi. Sotyapti. Akalar bo'yi Achchagadan katta ekan bo'yi, bor-ku. O'zimizning versiy buqa. Bu 20 ga borib qoladi akalar bo'yi. 15 dan balandroqqa o'xshayapti-da. 15 ham yo'qmi? Fazlidan qo'y. Ko'chatni zo'rlar chiqdi mana shu yerda. Sizlardanmi? Egalari yo'q ekanda. Bor yo'qqa bersang olaman, bo'lmasa yo'q. So'ygunmay senga ketyapti, so'ygunmay. Aka, bo'lmaydi, bo'lsa men shu pulni o'zini pulga to'ldirmayman. Aka gapirdi. Alsheriga qaysi biri? Alsheriga qaysi biri? Jonivor charchatdi. Berasanmi, bo'ldimi? Bor, aytganim bo'lmasa. Aytganing bo'lmayapti o'shancha. O'tib beryapman. Yo'q, o'shancha bo'lmayapti. Men mana qarab turdim, aytdim. 11,5 million pul gapirdim. Ishcha qo'y sotaman dedim. 12 o'tib beraman dedi. Ishcha ber, o'zing bilib ber dedi. 150 ming deb yo'q dedi. 100 mingga borib beragandim. Aka, bersa oldi bo'lmasa, bo'lmasa sotaver hamma. O'sha bitta jubiladi. Mashimi birinchidagimi? 11 million 600 a? 11 million 600. Birinchi deyilgan navot. Rasxodlari ham bor. Ha, shuncha olib turibdi. Shuncha rasxod qilganman, jonon. Ey musulmon, der. Amallar. Ozgina o'zi gapiring. Ozgina gapir. 300 ming. Ozgina gapir. Yo'q. Chiqimlarini o'zingiz Sotib olding, bor yo'q. Yo'q, chiqimimni berasan. 11 million 600 ming beraman. Chek bo'lsa beraman. Ha, berib bo'lmasan, men o'g'li. Ey musulmon. O'zing bilib gapir, jonon. Xalas. Ani Katta buqalar qatoriga keldik. Barakasi bo'ldi mana shu buqamiz. Necha pul bo'ldi? 22 million 100 ga akalar. Mana shu buqamiz. Barakasi bo'ldi, ketdi. Rosa boqlaydigan buqa bo'ldi. Oho, katta buqalar anchaga sotilib ketdi jonivorlar. Qani. Greyfurt. Necha pul qilishdi buni Greyfurt aka? Hali savdo bo'lgani. Savdo bo'lgani. Bunisi-chi? Jazman olishgan. 25,5. 25,5. Shvet. 25 million 500 ga kelar berishmoqda. Semiz buqalar. Necha pul qilishdi buni aka? 26 million. Mana bu qanaqilar? 26 million berishmayapti ekan. Jonivor. Buni qancha qilishdi? 30 million ustida, 32. 32 akalar.
30 milyon 200 ming so'm. Bu qo'lay kimdan ekan? Tog'a kimdan bilmaysizmi? Semizligini qarang bular jonivorlar. Dumma sog'oribdi, dumma akalar, dumma sog'oribdi. Baroda shu buqamiz sotildi. 489 keldimi? Akalar qochinglar. 489 keldi akalar. So'magan Bir soat, bitta bo'ldi, bir soat topyapsizlar. 60300 so'mdan bo'ldi hozirgilar. Shu yerda 3ta 60300 so'mdan. Oy, kiloga sotilibdi. Hurmatli novoslarimiz hozirga topilgan bor-ku. Olib ketib qolishibdi-da. Mana hurmatli do'stlar, hozir sotilgan buqalarimiz, bular tarozga sotilibdi. Mana bu hozir tarozdan tushdi. 489 kilo keldi. Bunisi 500 necha kilo edi? 85 bo'ldi. 518 kilo keldi akalar, adashmasam. 10 ayim oldi. 60300 so'mdan sotilibdi akalar. 60300 dan. Ashmonlar. Ey jonivor. Cho'v. Bunisi necha kilo keladi? U bizdan boshqa. 58 mingdan deb chiqarib YouTube'ga 60 ming chiqarib olmasdan. Odamlar molidan o'xshab olyapti. Nima eliyor, egalari Uchinchisi nargimi yo'q? Ola. Bu 497 kilo chiqdi. 61 mingdan. Oqchi. 500 kilo keldi. 500 kilo? 497 kilo. Uchinchisi mana shumi? Bu boshqa bu. O boshqa ya. Bu ham sotilgan-a? Bu 61 mingdan bo'ldi, bu 60300 so'mdan bo'ldi. 497 kilo. 489 kilo. 519 kilo. 519 kilo. Hozir bittasi qolib ketdi. Ha, bittasi kilo. bittasi endi keladimi? Ha. Akalar mana bu o'zi yakka ekan. 61 mingdan 500 kilo ketdi. Mana bu 260 ming 300 so'mdan uchinchisi ana kelyapti. Mana shu. Mana 429 kilo. 429 kilo ketdi akalar bu. Jonivor. 429 kilo. Ana gibridchi? Yo'q, 35 millionga yo'q. 35 millionga yo'q. Turishchi akalar oyog'ida. 35 millionga yo'q. Semizlik holatini ko'ringlar. 35 millionga yo'q ekan. Oltmış bir mingdan. Bo'l. Semizlik zo'r ekan, lekin akalar ketgan. Zo'r. Kestirmasin akalar. Girifotlar. Bay. Onu qarang, maşallah. O, nech pul aka, narx aka? Ayollar, yo'qoligi jonivor. Muhammad Yusuf. Ha, 5'si versinler. Nech pul aka, narx aka? 50 milliondan kami. 50 milliondan kami bor. Bay. Bozor nech pul so'radi aka? 81. Maşallah. Kolay. 81 millionga yo'q akalar. 81 millionga berishmayapti ekan. 40 million 500 dan. Ana jingere so'shlarga. 100 chiqa yo'q. 100 chiqa yo'q, 100. Bunisi anchagina kuchli ekan akalar. Yana semiz buqalarimizdan katta videomizni davom ettiramiz. Shved Xursavoda buqalar akalar. 3 tasi bitta joyda ekan mana. Buni birinchi deganlar 27 millionga berilmayapti ekan akalar. Taroziga ham so'rashdimi? Taroziga ham 60 mingdan berildi. 60 mingdan berilmayapti akalar. Onalarchi she'rlarni aka? Hammasi hozir 7 ta bor edi. 4 tasini sotdim. 3 tasi qoldi.
Yetti olib chiqqan ekan akalar bu akamiz. To'rttasini sotibdi. 61 mingdan berdi-da to'rttasini. To'rttasini 61 mingdan tarozi sotilibdi. Mana 3 tasini 60 mingdan so'rashyapti ekan akalar. Bay. 61 mingdan. Savdosi bo'layotgan buqalarimizdan hurmatli do'stlar, mana shu ikki buqamizni taroziga 57.500 dan savdo bo'lyapti, berishgani yo'q. Taroziga qo'yib berishga 57.500 dan. Semizlik holatini ko'ringlar. Mana bir 2 oy boqilsa, 2 oy, 3 oy boqilsa, rasmiy zo'r bo'lib to'ladigan buqalar ekan. Ola go'shti mana. 57.500 dan berilmayapti. Xo'p. Mana bu qatorda boqma buqalar akalar. Boqma buqalar. Yo'ramiz, qaysi savdoda, qaysi savdo bo'lyapti? Tez keladi. Mana sotildi. Mana sotildimi? Sotildimi mana? Sotildi deysizmi? Sotildi. Qanchaga? Narxini bilganda zo'r bo'lardi. Qancha bo'ldi akalar mana shu? 56 mingdan to'g'ri. 56 ming? Ha, nariga 60 mingdan. Mana bu 56 dan. Necha kilo keldi aka? 37 kilo. Bunisi-ya? Nargisi-chi? Agalar 56 dan 560 ta. Yo'q, 600 demakchi. 600 kilo kelibdi akalar mana bu qamiz. Ha, 617 kilo. 56 ming so'mdan. Nargisi 60 mingdan ekan. Sotilibdi u ham. Yer portimiz. Arzon bo'libdi akalar, ha? Xo'p, nari qatorga o'tib olamiz. 18 million 500 ga mana shu buqamiz sotilmoqda akalar. Qaytibdi, bolalar olib ketishyapti. Ko'chati yaxshi ekan, lekin bor, zo'r narsa ekanda. Sotilibdi, yugurib ketman-da men. Sotilmoqda. Boqim buqalarimiz do'stlar. Necha pulga bordi aka bu? Sotamiz aka. 10 pul ketdi. Yo'q, jo'no. Shut. Sotamizni narxini aytmadi-da. Ko'rib tomosha qilib qo'yinglar. Buqalar necha puldan aka? Buqalar necha puldan? 23 dan kami bor. Savdosi qanaqa bo'lyapti? Necha puldan aka? 19 million, 18 million, 20 million shunaqa. 18 dan 20 milliongacha savdo bo'lyapti akalar. 23 dan kami bor deyapti. Kursanmisan? 19 yarimni ol, uchovi. Oy, uchovi 19 dan. Uchovimi? 19 dan bo'ldi. Ma, sen foydalangin. Qo'ramangan mana ol. Akasi 50 ta 100 ta mol bo'lib olgan kunlarimiz. Ha, shu akasi bilan biz ko'p murosa qilganmiz. Nechtasi bo'ldi, tog'a? 5 tasi. Qaysi ikkovi? Mana Uchovi 19 milliondan bo'ldi. Ha. Uchovi. Aha. O uchovi 19,5 milliondan bo'ldi. Zo'r. Ko'ryapsizlar. Primerlik 130 kilo. Shunaqa. 120 kilo olaversa. Ha? 19 milliondan akalar. 19 million 3 tasi. Mana bu 3 tasi 19 million 500 dan. Shutlar akalar. Narsa ham boqadigan bo'ladi. Akmaljon.
Shvetlarimiz ishini ko'rishyapti, kuragi bormi yo'qmi shuni ko'rishyapti. Lekin ko'chati общем udan narsa ekan akalar. Mana qaraymiz. 24 dan 48 millionga jupini berishmayapti. Mana bu lekin shvetmisan, shvet ekan. Qo'lini qarang. Istaymasmi? Marta nima bo'lyapti ekan? Savdo bo'lyapti, nima bo'lyapti bu yerda? Mana bu Gereford buqalarimiz sotilgan edi-yu, taroziga. O'shani pulini to'liq qilib bering deb mojarosi bo'lyapti ekan akalar. Savdo yoki boshqa narsa bo'lgani yo'q. Shunchaki baraka bo'lgan, pulini naqd qilib bering, to'liq qilib bering deyapti ekanda.